Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli Qametabod kanalining obunachilari, hurmatli saxovatpesha insonlar, yaxshimisizlar? Musofir turganlar, og'alar, ukalar, opa singillar, sizlar yaxshi yuribmisizlar, omon eson yuribmisizlar? Bugun Xudo xohlasa 21 iyul 2026 yil, haftaning ikkinchi kuni, ya'ni seshanba kuni bugun. Bugun birgalikda yana Xorazm viloyati Bog'ot tumani Nurafshon shaharchasi Nukus mahallasida qaytadan qad rostlab qurilishi bo'lib turgan Tollibobo jami masjidiga keldik. Hurmatli saxovatpesha insonlar, shu har galgidek sizlarga video qilishimizdan maqsadimiz bu yerda bo'lib turgan ish jarayonlar bilan sizlarni tanishtirish, saxovatpesha insonlardan yordam so'rab shu masjidimizga o'z hissalarimizni qo'shish maqsadida biz video qilamiz. Yana bugungi videomiz birgalikda sizlar bilan davom qildiramiz. Saxovatpesha insonlar, befarq bo'lmaysizlar. Hozir ichana kiramiz. Biroz vaqt bo'ldi kelib ko'rmagan edik. Tollibobo jami masjidida ne gapsizlar bo'libdi? Ustalar ishlab yuribmikan? Mulla bobomiz aytib edi. Тёплый пол boshladik degan edilar. Hozir ichana kiramiz. Birgalikda sizlar bilan kuzatib boraverasizlar. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Videolarimizga birdan like bosib qo'yasizlar. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Chunki like bossangizlar videolarimiz yana bir saxovatpesha insonlar yetib borishini o'z hissangiz qo'shgan bo'lasizlar, azizlar. Qolaversa mana shu yerda yotgan atay bolamiz yana ruhi poklanib baxshatib bir Qur'on tilovat qilib shu duo qilib qo'yasizlar. Hammasi Alloh rozi bo'lsin. Shu yerda yotgan bizlardan o'tgan atay bolamiz hammasini joylari jannatda, ruhlari shod bo'lsin, iymonlari o'zini hamroh bo'lsin deymiz. Asa kuzatib boraverasizlar birgalikda. Hozir ko'ramiz. Ne gap so'z, ne yangiliklar bo'libdi. Yana kundan kuna bir chiroyli bo'lib, masjidimiz ham qad rostlab boryotir, ko'zga ko'rinib kashilarni qo'yibdilar. Ustalarimiz Alloh rozi bo'lsin. Shu yerda ishlab turgan ustalarimiz, og'alarimiz, ukalarimiz ham bir duo qilib qo'yasizlar. Ular ham shu ishlari o'ng'idan kelsin. Allohim yaratgan egam ishlarına barakat versin. Oilasine barakat versin. Kisa kalimatine barakat versin. Hamisha mana shuningni bir saxovat inson ishlarda yurishini Alloh taolo nasib ro'z qilsin deymiz. Asa kuzatib boraverasizlar. Hozir ichana kirib ko'ramiz. Ne gap so'z ekan, ne so'z bo'libdi. Mana Tollibobo jami masjidimizning tashqi ko'rinishi. Kashillari bitibdi, chiroyli bo'libdi lekin. Bu yerda ishlab Alloh ustalardan Alloh rozi bo'lsin. Ilohim shu yerga kelib 5 vaqt namozini o'qimoqni hammamizga nasib ro'z qilsin. Eng ajoyib chiroyli masjidimiz bo'libdi. Qarang, ne degan chiroyli masjidimiz. Kashillari bitibdi. Eng chiroyli bo'libdi masjidimiz. Bu yerda ishlab turgan ustalarimiz Alloh rozi bo'lsin. Siz saxovatpesha insonlar tufayli bo'lib turibdi hammasi. Hammasi Alloh rozi bo'lsin. Shu yerda shu 1 so'm, 10 so'm qo'shib hissasini qo'shgan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Yana ustalarimiz Xudo xohlasa tayyorlanishlarni qo'yib bo'libdilar yana hammasini. İçanlar hazır eshiklar açık bo'lsa ichana kirib ko'ramiz. Ichana o'zgarishlar bo'libdi ekan. Yine kuzatuvchilar. Hozircha bu yerda o'zgarish yo'q. Bu yerda o'zgarish yo'q, hozircha shu turishunda turibdi. Hozir hamma ustalarning, shu yerdalarning fikri katta masjidning ichine qaratilgan. Chunki avvalambor. Katta masjidning ichi ishlari tugagandan keyin O'simbiyan tomonlarni boshlaymiz deb niyat qilib qo'yibdilar. Bu yerda xonani ham ko'rsataman yana. Bu xona Musamina hozir ishlab o'tiribdi ekanlar shu yerda. Уже bular готов bo'lib boribdi, shlankalari bitibdi yine. Bu tomonimiz yine tahoratxonamiz ko'rganlaringizdek. Bu yerda ham hozircha ozgina ishlari qolibdi. Shundan o'zgarishlar bo'lib tursin Atalli bobo jami masjidimizda. Sizga yurib boraverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, yana o'zingiz ko'rib turibsizlar. Ajoyib bo'lib, yana shlankalari hamma narsasini qo'yib bitiribdilar. Endi ustini bir betondan stachkasini qilib olsalar, deyarli polimiz ham tayyor bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yerda ishlagan ustalarimiz qo'llari dard ko'rmasin, o'zlarimizning Nurafshon shaharchamizdan yigitlarimiz ishlabdi ekan. Endi ismi sharif shart emas. Ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ular ham shu kesalar kalimatlarına barakat versin, ishlarına barakat versin. Alloh rozi bo'lsin shulardan, shu ishlagan ukalarimizdan. Nurafshon shaharchamizning yigitlaridan Alloh rozi bo'lsin. Shu yerda ishlabdilar yana. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Shu yerda shu masjidimizda kimdir 5 so'm, kimdir 10 so'm, kimdir qo'l kuchi bilan hissa qo'shgan insonlarimizdan hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Hamma vaqt duodamiz. Chunki Allohning baytini Allohga yaqin insonlar qiladi. Kimki Allohning baytini, avval ham aytganmiz bu gapi. Kimki Allohning baytini bir dona g'isht qo'ysa, oxiratda Alloh taolo qasrlar bunyod qiladi degan va'dalari bor. Baribir har bir qilgan ishimiz, savob amallarimiz o'zimiz uchun bu dunyoda. Shuning uchun keling azizlar, befarq bo'lmag'ali. Shunchasi ketdi, ozi qoldi. Plastik kartalarni qo'yibmiz ekranlarda. Shu plastik kartalarga ko'ngilingizdan chiqarib hissalaringizni qo'shishlaringiz mumkin. Eksonning mukofoti Eksondir deydi. Eksonda bardavom bo'lamiz azizlar, befarq bo'lmag'ali. Asa kuzatishda davom etasizlar, ko'rib boraverasizlar. Eng masjidimizning arqa tomoni ko'rinishi. Hurmatli kuzatuvchilar, arqa tomoni qat yo'l, bu yerda qat yo'limiz bor, avval ham ko'rsatganmiz videoda. Bu tomonlardan ham kashilari bitibdi, kashilarni qo'yibdilar. Ajoyib kashilar, chiroyli. Ustalardan Alloh rozi bo'lsin. Bu tomonni kashilari. Asa hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli Qo'mitabod kanalining obunachilari. Ehsonda bardavom bo'lamiz. Qo'limizdan kelgancha bir yordam qilib, shu masjidimizning qolgan ishlarini bir o'z hissalarimizni qo'shib, kimdir 5 so'm, kimdir 10 so'm plastik kartalarni qo'yibmiz. Shu plastik kartalarimizni tashlashingiz mumkin. Agar kimda kim qo'l kuchi bilan yordam beraman desa, tashkil qiladigan ishlarimiz bor ekan ichanda. Qo'l kuchi bilan xizmat qilib yordam beraman degan insonlarimiz bo'lsa, ular ham kelishingiz mumkin, o'z hissalaringizni qo'shishingiz mumkin. Aziz hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, videomizni shu bilan tugatamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Yana ham aytib o'tamiz, plastik kartalarni qo'yibmiz. Har kim ko'nglidan chiqarib 5 so'm, kimdir 10 so'm tashlab, shu yerga o'z xayrlaringizni qo'shishingiz mumkin. Hammangiz ehsonda bardam bo'lsa chaqirib qolamiz. Hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Bizlarga kuzatishda davom etinglar. Shu birdan like bosib, videolarimizni ko'proq saxovatpesha insonlar tarqatsinlar. Balki bu insonlar ham shunday bir xayriya qilajak edim deb o'tirgan insonlar bo'lsa, ko'ngli duyib o'tirgan insonlar bo'lsa, balkim shularga videolarimiz yetib borar. Bular bir savob ishlardan bir amallarni ishlab o'ylayman. Asa sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar hammangiz. Alloh rozi bo'lsin. Bizlarga kuzatishda davom eting.